Assalomu alaykum hammaga. Bugun makaron nimani tayyorlaymiz? Hozir makaron sirli ovqat tayyorlayapmiz. O'zbekcha ovqat emas, ruslar ovqatini bitta maza qilib beramiz. Hozir bizga nima kerakligini sizga aytib beraman. Makaron qaynatib olamiz. Birinchidan uni qaynatib olganimizdan keyin jamga qo'yishimiz kerak. Piyozni qo'rib, pomidorni qo'rib, makaronni qo'ysa, ustiga sir qo'shib, dimlab qo'ysa maza chiqadi. Hozir o'shani tayyorlayapmiz. Makaronni deb bo'lsa yaxshi. Maza bo'lsa yaxshi. Lekin tayyorlab turyapmiz. Hali o'sha videoda haqiqatda tayyorlashni boshladik. Hozir 11 bo'lgani yo'q. Hali soat 3:30. Mayda soat turibdi. Shuni ko'p qo'yganman. 3:30 soat, yarim soat vaqtimiz bor ekan. Ovqat pishishimiz yarim soatda pishar ekan. Yaxshilab qaynatib olishimiz kerak. Yarim soat qaynatib, o'ldirmamoqda. Umuman qaynasa, suvni siqib, pomidorga qo'yib Tutayam yarim soat vaqtimiz bor ekan, taqdimi. Ana qaynatib olyapmiz. Mana bu oq turtib pishgandir. Yana 5 minut qaynatib olarkanmiz bo'lmasa. 50 tami to'xtatib qaynatib olamiz. Молодец, либо достаточно очень это матроницы сыр полотна помидор давать выдастичем. Она все усы кусы проводятся полотна поднялся, просто называется этого вкусный мясо. У котла мотал тайла. Карабес получился, как карабес все и там такое. Hozircha qaynatib olyapmiz. Yaxshilab qaynatib olishimiz kerak. Pasaytirib qaynash kerak, to'g'rimi? O'chirib qaynatib olib, maza qilib ovqat berganmizda. Rossiyada lekin unaqa ovqatlar yeyishadi. Do'yam ko'p yeyishadi. Men bunaqa qo'yanda rozillatib aylantirib beraman. Mana qilib aylantirsa bo'larkanmi? Rossiyada judayam aylantirish ovqatlari ham judayam chiroyli, mazali, lekin haloyikin ovqatlar hammasi haloy. Ishonarsiz, haloy bas menga bilib olasiz o'zingiz. Lekin haloyligini bilib olasiz o'zingiz. Oz ovqatlaringiz bor, soat 9:30 dan oshmabdi. 4:30 soat yaxshi. Ana makaronlar qaynab oldi. Bitta o'chirib qo'yamiz. Qizib ketdi. Judayam. Endi suvni siqib olamiz. Hani o'sha videoda deb. Mana ko'rib turganingizda, mana makaronni ham tayyorlab oldik. Hozir makaronni tayyorlab bo'lganimizda yana nimalar tayyorlashni bilib olamiz. Hozir biz yana issiq ekan. Sariyog' olamiz. Sariyog' ham kerak bo'ladi. Sariyog'ni qo'rasa juda ham mazali. Bo'lmasa. Tushunning zaminimda. Bu qishloq sariyog'i juda ham mazali. Nima tizib yurasizlar nonushtada. Biz ham iftorlikda tayyorlayapmiz. Ro'zani kuni mana tayyorlashyapti. Mayli ekan, qoshiqda ham qo'rib qo'yapti. Ha, qoshiq bor mana meni yonimda. Qo'yamiz. Hozir ekspertimizni tayyorlab olib, paloniy qilib ana yondirdik.
Judayam tayinlab ko'rgunimcha ana makaronim jinjala bo'lib chiqdi. Va mayli, yaxshi bo'lsin. Baxtli bo'lsin makaronim. Ezilib ketdi makaronim. Albatta, tayinlab beraman. Mayli, ekspertimiz o'zini videoda oxirigacha ko'rib berasiz. Mayli, ekspertimiz judayam foydali narsalar ko'rib bersa mumkin. Lekin ko'rsa ham svet bor. Svet yoqaymi desam? Yoqisharkanmi? Yo'q. Yoqisharkan bu qalmi. Nima bu? Dumilchasi chiqib qo'yganmi bu? Ichini artib yuboraylik, ketmayapti. Ketarmikin ha? Olmayapti. Nima qiladi ya? Ekspertimiz o'zimizda tayinlab olishni kerak. Bismillahirrahmanirrahim. Kutsamarım, asım gelir. Küstadım dinledim. Artık o kadar uzun küsü bo'ladi. Mazza qilib ekspertimiz ovqat qilamiz. Sariq sos misteri. Ana sariq. Ana ko'rib turganingizcha sariq soldim. Ana yana sariq sos misteri. Bütün saldım. Ana işte saladım. Bo'ldi. Juda mazali bo'lib chiqishi uchun ekspertimizga soldim. Ana. Yaxshiyam. Sariq borgan o'zim ko'chirib chiqaradi. Marg'ilonda yashayman. Marg'ilondalar shaharda yashaydi. Nesta, bakmada. Mana xalasya, Marg'ilon. Chaminatib qo'ysa. Yulduz Usmonova Marg'ilon shaharda tug'ilgan. Biz yurtimizda Marg'ilonimizda tug'ilgan ekanlar. Men ham Marg'ilonda tug'ilganman. Yazavon shaharda tug'ilganman. Qishloq emas, Yazavon shahar. Hamma shahar. Shaharda tug'ilganman. Marg'iloncha gapira olaman, hamma tilda gapira olaman. Qo'limda tezancha gapiraman-da. Piyojini pochaqa. Buni odamlar bilan. Davashning supermarket полудня всталista. Yozib supermarketda dastlabki keladi. Uncha gapirib qilmayman. Tug'ilgan kunim 25-mart. Yaqinda tug'ilgan kunim. Mart keldi, endi tug'ilgan kunim ham yaqinlashyapti debsa. Piyoz ham ko'rib olamiz. Завтра сразу ko'rishni Eron qiladi. Ko'rib tursangiz ham navbatda. Ko'rib tursa qizarib ketadi. Завтра shartmi bilmayman. Tamam, ekspertimiz Oho. O'zlaring ham uylaringda tayyorlab ko'ringlar. Albatta juda maza qilasizlar. Televizorda anqayib o'tirishlarga maza qilasizlar.
Pomidor yosh qaltiraqlar, lekin haligacha o'zim ko'rganim ham yo'q. Yeganman, Rossiyada shunaqa bo'lgan. Rossiyada borib keldim, 2 marta borib keldim Rossiyada. Yana qaytib Rossiyaga ketaman. Shuning uchun men 25 yilda yashagim kelyapti. O'zi Rossiyada 2 yil yashaganman o'sha yerda. Ha. Yosh Rossiya mazikandima. Ay, ham pomidor solib turadi, dimlashni xarob qilaman. Qo'limda ham solib qo'yim bor yaxshi. Shaytari. Bam Oludu tutama, oludu passatirsin kerak. Oludu passatirib qo'ydim. Ozgina tuz. Tuzni qo'yaveraman. Endi tuz yopishib qoladi qo'limga. Rostmaslikka harakat qilib. Bitta suv quyib ozgina. Makaronni ham qo'yaveraman, usta qilaman. Ozgina suv quyapti. Ozgina suv quyapti. Nima? Quymasakam, bo'pti. Quymasam ham mayli. O'zi atrof ko'rib olamiz. Va telefonim o'zi uylarga qatib. Telefonim mayli, video qilmoqchi bo'ldim. O'rtada makaronim ham turibdi. Mana ko'rib turganingizcha qilyapman. Oludu passatirmasdan turib, pomidorni ham to'rg'ab olib, makaron solamiz. Va xudo, makaronni bilmayman. Muzda suv saqlayapman. Pasaytirib olishim kerak ekan. Muzda suv saqlayapsam, ma'sa qildim. Vah. Mashallah. Turklar, Turkiyada mashallah deyisharkan-ku. Biz ham mashallah deb qo'yaylik. Ramadan kunida. Mashallah. Bay. Aylangiz sesin. Masa qilib makaronlar yeylik. Tog'dan kelsin, bog'dan kelsin. Masa qilib makaronlar yeylik. Bog'dan kelib, makaronlarni tamom bo'ldik. Makaronlar ko'rib turishuncha hammalari yashab. Yurib mazza qilib yashaydi. O'sha necha yil Rossiyada shunaqa ovqatlar yemayapman. Birinchi marta emas, ikkinchi marta ovqat yeyishim mashina. Sirlar qo'shib sirlarimiz ham bor.
Ana Siri targi. Yaram Siri tata. Già non c'è più per trovarmi la sera. Itta tosa la pula per non se la spamassa. Un'altra per Siri. E nel web tiene una cosa. Allora, questa parola. Sono cattane per il giocatore. Fammi però una cosa. Ana. Katımız ham tayır. Kami karediyoruz kaldırıyorlar. Yok materyal mesela. Ne sakın bir Vasi dar rastır var oraya mı? Ne alayım ben? Ne aldım? Ne aldım? Ne diye sildik yok. Koydum. Araştırayım mı? Pasar koydum. Hayır. Ben videomu kapattı. Damit arıyor kalala. 18 minut takılıyor pan. Bunları tutup sarmadın. Mine farkı yok. İşte oldu. Birinci madde işim bas. Madde işim. Xudoyim. Ben roza tutmadan etam. Şunu uçman. Madde mahal bu payını talmayapam. Cümletimi de. Başım var. Ben başa böyle. Hatta hayır tamam. Bitti ama. Bilmiyorum tamam. Tartıp çalsın. Buradan şunu tuttu. Abi tam sıra. Masal piyazı non masal kan kita piyorum. Aha. Harika. Itu so. Ini kalau elektro ini.
Maşallah. Mana pishdi, o'rtoqlar. Judayam maza qildi. Hayır, önümde tarama. Hareket gökhanım yok. Seni kaşak. Su gereği var. Ben istediğim bilmem. Kailak sila takaklap putra wae sila malang kita. Sila kakak tiapsan. Sila kakak tiapsan. Salya masum gitu. Mana nasıl kılıp duram? İspetimiz uzar arkadaşlar. Gitti. Mana buldu. Yiyip duramiz. Qanaqa bo'lar ekan otatlari. Bismillahirrohmanirrohim. Berilgan mazali ekan. Qaranglar. Tujusna, shunaqa mazali. Qaranglar. Bismillah. Nima qilib yeb turasizlarmi? Drama kali. 20 minutda pishdi. Aytdim, 20 minutlarda tayyor bo'ladi. Xitoylab turibman. Tamam. O'zim birinchi marta o'zim qo'llarim bilan pishirdim. Otalarimga qilib bersam so'sni yeyaverishadi. Amerika Rossiyani o'qatamasa bo'ladi. Ayni bu safar ittiriyam qilishim kerak.
해봐서 bitta materiallar bor ekan. Olib kelaman yana bitta materiallar. Mmm. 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 Tamamda sallaq o'tib ketdi. Hada nima qilishni o'rgataman. Birinchi bo'lib, stovorkani tavada saroqda eritasiz. Birinchi bo'lib, ikkinchi bo'lib makaronini qaynatasiz, siqasiz, qo'yasiz, oddiy qilib turib. Birinchi piyoz, pomidor bilan qo'rib turib, tuz solasiz, aralashtirib, makaronini qurib bo'lgandan keyin muzda suvda chaqaverasiz makaronda. Muzda suvda chaqaverib, qo'yib, aralashtirib, ustiga qirg'izchamdek qilib turib, ustiga suv sepib, 10 minutdan keyin ochib, aralashtirib solib yeysiz, judayam mazali chiqadi. Yana bitta savolaman, ketdim. Tuzim ochilib ketdi. Judayam mazali bo'larkanmi, ovqat deyman. Hozir ovqatga yoymadilar. Shuning uchun men o'zimga aytmoqchi bo'ldim. Yarım pulsamda da dedim. Özlerim adını tabii ki. Beni özlerimizden teyzelerim. Hani gittiydim. Ya teyzelerim seni yaktı. Yana sizin bahtı. Ulan ne aramaz. Makaron da hayra. Ko'rib turganingiz, mana ovqatlar judayam mazali chiqdi. Kimga yoqgan bo'lsa, komentariyada yozib qoldiringlar.